funksiya mavzusi. Demak, o'zi funksiya nima? Bu ma'lum bir vazifani bajaradigan mustaqil kod bo'lagi hisoblanadi. Funksiyalar ikki turga bo'linadi. Ichki funksiyalar, ya'ni PHP'ning o'zining ichidagi funksiyalari va foydalanuvchi belgilagan funksiyalar. Bunda biz o'zimizga funksiya yaratamiz va shu asosda boshqa joylarda shu funksiyani chaqiramiz. Foydalanuvchi belgilangan funksiyalar ikki turga bo'linadi. Anonim funksiyalar va chiziqli funksiyalar. Endi foydalanuvchi yaratgan funksiyalar. Qayta foydalanadigan kodni yaratishni oson usuli. Ya'ni biz bir turdagi kodimizni deylik boshqa joylarda ham ishlatishimiz mumkin. Va shuni oldini olish uchun biz funksiyadan foydalanamiz. Ya'ni kodlarimiz ko'payib ketmaydi, balki bitta funksiyani yaratib olib, shuni boshqa joylarda chaqirishimiz mumkin. Bitta liniyani o'zida shu funksiyani berib o'tamiz va shu bilan biz shu turdagi kodni chaqirgan bo'lamiz. Asosiy fayldan alohida ravishda saqlanishi ham mumkin. Ya'ni bizani asosiy faylimiz bo'ladigan bo'lsa, funksiyaga alohida bir fayl yaratib olib, shu fayl ichida hamma funksiyalarni qo'yib olsak, keyin uni deylik asosiy faylimizda chaqiramiz. Funksiyalardan foydalanishning afzalliklari. Birinchisi, dastur ichidagi takrorlanuvchi kodlarni kamaytiradi. Ya'ni buni gapirib o'tdik. Kodni saqlashni juda ham osonlashtiradi. Ya'ni agar bizani kodimiz shundoq kamroq bo'ladigan bo'lsa, uni saqlash ham osonroq bo'ladi. Xatoliklarni bartaraf etishni osonlashtiradi. Agar misol uchun deylik bizani deylik umumiy kodlarimiz funksiyalardan iborat bo'ladigan bo'lsa, biz ma'lum bir funksiyalarni ichidagi xatolarni tezda topib olishimiz mumkin. Ya'ni test qilib va shu funksiyani o'zida ishlab shu xatosini to'g'rilaymiz. Funksiyalar boshqa ilovalarda ham qayta foydalaniladi. Ya'ni biz bitta umumiy proyektimizda funksiyalardan foydalanadigan bo'lsak, xuddi shu funksiyalarni deylik yana boshqa proyektlarimizda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni shu turdagi deylik faylimizni chaqirib olsak, shuni o'zi yetadi, ya'ni chaqirishga boshqa asosiy faylimizda. Endi funksiyani yaratishga keladigan bo'lsak, birinchi function so'zini yozamiz va bitta probel tashab funksiyani nomini yozamiz va qavs ochiladi. Undan keyin demak bizda jingalak qavs qo'yilib va uning ichiga bajariladigan kodimizni yozamiz.